Mana navbatdagi g'isht apparatimiz. Qisqacha video обзор qilib o'tamiz. Hozir yasalish jarayoni ketyapti. Bu apparatimiz bir vaqtni o'zida to'qqizta g'isht chiqaradi. Klientimiz to'qqiztalik buyurtma qilishgandi, shunga to'qqiztalik qilib berilyapti. Razmerlarga kelsak, razmerlari 30ga 40, подъем 10. Bunaqa глянцевый нержавейка lar bilan qoplanyapti. Qalinligi 2 2 2, original toza нержавейка. Bunaqa ballonlarni ham kattalaridan qo'yilgan hozir. Damlik камерный ballon bu. Kimda kim mana shunaqa loy g'isht apparatlar kerak bo'lsa или boshqacha razmerda uchtaligidan to bu razmerda 15talikkacha qilib beramiz. Полторашка 25ga 12larni, подъем i 7 9larni 100talikkacha qilib bera olamiz. Nomerlarimiz описание ga yozib qoldirilgan. YouTube, Telegram, Instagram kanalimiz nomi Metal Master Jasur. Nomerlarimiz 97 141 89 99.